Bu voqea Xitoyda sodir bo'ldi. Yo'lda ketayotgan bir inson qarshisida shunday manzarani ko'rgandan keyin befarq qarab tura olmadi. Mashinasidan tushib uning oldiga bordi. Oralarida shunday suhbat bo'lib o'tdi. 哎，你好，兄弟。 Kechirasiz, sizga yordam kerakmi? 等一下，你 Mengami? 需不需要帮忙？ Yo'q, kerak emas. 不需要帮忙。哎，等一下，等一 Unday 下。 bo'lsa, men sizdan yordam so'ramoqchiman. 那我能不能请你帮我个忙？ Nima bo'ldi? 你要我帮你什么忙？ Men 是这样的 lag'mon yegani kirgan edim. 我刚刚 Bildimki, 在那边啊 pulimni 就是 hamyonda 吃了个面 otelda qoldirib 然后才发 ketibman. 现早上出门走 Menga 太急了 biroz pul 钱 qarz 包 berib 没有 tura 带 olmaysizmi? 没办法 Otelga 付钱 qaytishim bilan sizni topib, istagan 先给你 joyingizga 借 keltirib 10块 berar 钱 edim. Yaxshi, imkon boricha yordam beraman. Qayerdansiz? 你下我不是骗子， Men 如果 boshqa 说是你借给我的 viloyatdanman, 话，那 sayohat 等一会儿 qilyapman. 哎，对，那拿拿10块钱去嘛。哦，太感谢你了，谢谢谢谢，谢谢你。那你等一下。 Mana, yana oying, otelga pulsiz qanday yetib olasiz? Taksi chaqirib ketarsiz, pul yetib qolsa kerak. 10块万一不够，等一下。 Sizchi? 你怎么补？ Mendan xavotir olmang. Menda bir arava mango bor. Sotib pul 那 qilsam 我看你 bo'ladi. 那里面好像没多少了，你 Lekin menga 给我了， hamma 你 pulingizni 你怎么办 berdingiz. Hali mango sota olasizmi, yo'qmi? Men sizni qayerdan qidirib topsam 哦， bo'ladi? 那我们都不认识，我找你借，你又借还借，就亏了。 Men undan qidirmasangiz ham bo'ladi. Menga ham ko'pchilik yordam beradi. 有钱。 Xudo oyoqlarimni olgan bo'lsa ham, lekin juda ko'p yaxshi odamlarni bergan. 现在下大雨。 Bilasizmi? 你太 Pulingizni 善良 qaytarib 了， oling. 说借就借。 Yo'q, 不认识 nimaga? Ular sizga kerak-ku. 来来来，还给你。 Men 是 hazillashdim. 没钱吗？你拿着啊 Hazillashdingiz? Ha, men sizni yo'ldan o'tayotganingizda payqagan edim. Ko'chada shunday yomg'ir yog'ib turganiga oldingizga kelishga qaror 我我 qildim. 看你不是很方便，我就问你想需不需要帮忙？ Yo'q, hammasi yaxshi. Men ertalab ko'chaga chiqqan edim. Yomg'ir hali yo'q edi. Bozorga yetib olsam bo'ldi. Mangolarimni sotaman. 你这个是拖的是什 Shuncha 么东 ko'p 西啊？ mangolaringiz bor 我 ekan. 这个是拉的 Ha, 芒果。 ularni o'zim hovlimda o'stirganman. 下面菜市场 O'zingizmi? Ha. 哦，这里下去有点雨。 Mana yeb 好吃 ko'ring. 啊这个是我自己家种的。看，哦哦 Oh, uzr. 没事 Hechqisi yo'q, hammasi 没事 joyida. 没事，我尝一下，我尝一下就行了。 Rostdan ham juda mazali mango ekan. 1 kilosi nechi pul turadi? 3,5 yuan. Bu bozorda 你这个 sotilish 是怎么 narxi. 卖的啊？卖的是。 Bir kunda bitta aravani sotib tugatasizmi? 3块5一斤 Yo'q, 啊。 afsus, raqobat juda 哦 katta. 那平常 Kamdan 像你 kam 这么 aravani 大杯 tugataman. 拉下去可以卖多少钱啊？ Shu aravada qancha bor bo'lsa tarozida o'lchab bera olasizmi? 180块钱。 Siz buni menga achinganingizdan gapiryapsiz, to'g'rimi? Menga unday bechoralarga qaragandek qaramang. 卖芒果了。 Menga mangolaringiz rostdan ham juda yoqdi. Ko'chada yomg'ir ham tinmayapti. Tezroq sotishingizga yordam beray. 值不值啊？ Rostdan aravadagini hammasini olasizmi? 值不值得的？ Ha, siz o'lchab joylashtirib turing, men hamyonimni olib kelaman.